Jahon aka, chota mashina anglovchi nimadir tiqilib qolibdi, ko'rib bering. Yo, san chota nimadir deb boshlayapsan-chi? E, Jahon aka, ko'chada qolmay ko'rib beravering. Ha, bo'pti, o'tirchi. Qani? Ye uka, nima qilib o'tiribsan odamni rahmini keltirib? Tur o'rningdan, undan ko'ra volidam patron non olib beraman. Qani kel uka. Ovqatni non bilan yeginda, bo'lmasa qorin to'ymaydi. Qani ol uka, ol. Manda 300 ming qarzing bor edi. Nimaga 250 ming beryapsan hozir? 50 mingni qachon berasan? Erkak bo'lgin bunda. Aka, ehson qilinglar. Mana 270. Aha. Mana 290. Hop. Mana 300. Sen bilan R bizmi? Ha, rimiz, rimiz. Duo qilib bersin. O'zing Realni mana yutaman deb o'ylayapsanmi? Ishonmagin sen bu Manchesteringga. Aytib qo'y. Real hazil harom. Ey, bu City'ni hozir bilasan kimlar himoya qilyapti? E, kim himoya qilsa ham 10-10 yeysan degan. Qarab tur. Gol! Ah!